assalomu alaykum bbc o'zbekning podkastiga xush kelibsiz bbc muharriri stiv rozenbergning tahlili putin isroil g'azo urushidan foydalanib qolmoqchi putinni tog'lar orasidagi joyda boshqaruv markazida turib dunyo bo'ylab tartibsizliklar urug'ini sochib o'tirgan yovuz odam qiyofasida tasavvur qilish oson u bir tugmani bossa bolqonda tartibsizliklar yuzaga keladi u yana boshqa bir tugmani bosadigan bo'lsa yaqin sharq portlaydi bunday o'ylash qiziq ammo to'g'ri tasavvur emas bu bu bilan kreml rahbarining global ta'sirini juda bo'rtirib yuborgan bo'lamiz to'g'ri rossiya hamas bilan aloqalarga ega va eronning eng yaqin ittifoqchilaridan biri amerikaga ko'ra moskva va tehron mudofa masalasida to'laqonli hamkor ammo bu hamasning isroilga e hujumida moskvaning bevosita qo'li borligi yoki buni avvaldan bilganini anglatmaydi rossiya biror shaklda bunga aralashganiga ishonmaymiz dedi isroilning moskvadagi elchisi aleksandr benzvi kommersant gazetasiga bergan yani, intervyusida hamasning isroildagi vahshiyliklariga rossiyaning aloqasi bor deyish o'ta bema'nilik deb qo'shimcha qildi u men rossiyaning hamasga qurol yetkazib bergan yoki rossiya harbiylari hamas jangarilarini o'qitganiga birorta ham dalil ko'rmadim deydi berlinda joylashgan yadro qurollarini tarqatmaslikni o'rganish bo'yicha jeyms martin markazida rossiya va yaqin sharq bo'yicha ekspert hanna not to'g'ri rossiyaning uzoq vaqtdan beri hamas bilan aloqasi bor rossiya hamasni hech qachon terrorchi tashkilot sifatida belgilamagan hamas delegatsiyasi o'tgan yil ham bu yil ham moskvaga bordi ammo bundan katta harbiy qo'llov bo'lgan deb xulosa qilmagan bo'lardim hattoki rossiyada yasalgan ayrim tizimlar ehtimol sinay orqali yoki eron yordami bilan g'azoga borib qolgan bo'lsa ham boshqacha aytganda prezident putin yaqin sharq urushi deb nomlangan tugmani bosmagan ammo u ushbu vaziyatdan foydalanib qolmoqchimi albatta qanday qilib ukrainadan e'tibor chalg'ishi xalqaro yangiliklar kun tartibida yaqin shartdagi zo'ravonlik turgani sababli moskva rossiyaning ukrainadagi urushidan e'tibor chalg'ishiga umid qilmoqda lekin gap faqat yangiliklar yo'nalishi o'zgartirilishida emas rossiya rasmiylari shuningdek yaqin sharqdagi vaziyat natijasida g'arbning ukrainaga yetkazib berayotgan qurollarning bir qismi isroilga yo'naltirilishiga ham umid qilayotir ushbu inqiroz ukrainadagi maxsus harbiy operatsiyaga bevosita ta'sir qiladi deb ishonaman deydi rossiyalik diplomat konstantin gavrilov paras известия gazetasi bilan suhbatda ukraina homiylari isroildagi mojaro sababli chalg'iydi bu g'arb ukrainaliklarni tashlab ketadi degani emas ammo harbiy yordam hajmi kamayadi va operatsiyaning borishi rossiya foydasiga keskin o'zgarishi mumkin rossiyaning orzusimi mu bu ehtimol aqsh mudofaa vaziri loyd ossin nato mudofaa vazirlari yig'ilishida biz ukrainani qo'llab quvvatlaganimizdek isroilni ham qo'llab quvvatlay olamiz va qo'llab quvvatlaymiz ham dedi biroq yaqin sharqda cho'zilib ketadigan tartibsizlik amerikaning ikkita alohida urushda ikki ittifoqchisini qo'llab quvvatlash qobiliyatini sinovdan o'tkazadi rossiya vositachimi rossiya o'zini potensial tinchlikparvar sifatida ko'rsatib yaqin sharqdagi rolini oshirishga harakat qilmoqda u mintaqadagi mojarolarni tugatish bo'yicha ilgarigi xalqaro sa'y harakatlariga ham qo'shilib turardi rossiya mojaroni hal qilishda o'z rolini o'ynashi mumkin va o'ynaydi ham dedi prezident putinning matbuot kotibi dmitriy peskov biz mojaro taraflari bilan aloqalarni davom ettiramiz yaqinda moskvaga tashrifi chog'ida iroq bosh vaziri prezident putinni mintaqada haqiqiy o't ochishni to'xtatish tashabbusini e'lon qilishga undadi <Sessizlik> rossiya tinchlik o'rnatuvchimi qiyin savol axir rossiya o'z qo'shnisiga to'la bosqin uyushtirgan davlat taxminan yigirma oy o'tdi rossiyaning ukrainadagi urushi butun dunyoni larzaga soladigan miqyosda o'lim va halokatga olib keldi qolaversa siz tinchlikka erishishda rol o'ynay olasiz va o'ynaysiz ham deganingiz bilan bu mojaro taraflari sizni vositachi sifatida qabul qilishiga kafolat bermaydi moskvaning doim yaqin sharqda manfaati bo'lgan sovet ittifoqi arabparast pozitsiyani egallagan edi isroil esa aqsh bilan yaqin aloqalarni o'rnatgan ko'p yillar davomida davlat tomonidan dastaklangan antisemitizm sovetlar hayotiga ge singib ketgan sovet imperiyasi parchalangandan keyin rossiyaning isroil bilan munosabatlari yaxshilandi bu qisman sobiq ittifoq respublikalaridan isroilga bir e milliondan ortiq yahudiylarning kirib borishi bilan bog'liq ammo vladimir putin rossiyasi oxirgi paytlarda isroilning dushmanlari xususan eron bilan yaqinlashib rossiya isroil munosabatlarini xavf ostiga qo'ymoqda amerikani ayblash kreml bu yerda avval ko'p marta qilgan ishini yana takrorlash imkoniyatini ko'rmoqda bu amerikani ayblash hammasning isroilga hujumidan so'ng vladimir putinning asosiy gapi shu bo'ldi bu aqshning yaqin sharqdagi siyosati muvaffaqiyatsizlikka uchraganidan dalolatdir deyildi bu esa moskvaning aqsh gegemonligi deb atagan narsaga hujumining umumiy yo'nalishiga mos keladi amerikani yaqin sharqdagi asosiy aybdor sifatida ko'rsatish kremlning mintaqadagi o'z mavqeini Washington hisobidan mustahkamlash usulidir men yaqin shartdagi voqealardan rossiya uchun ehtimoliy foyda haqida gapiryapman ammo xavf xatarlar ham yo'q emas ehtiyotkorlik bilan sozlangan turg'un beqarorlik rossiyaga eng yaxshi xizmat qiladi deydi hanna not agar bu inqiroz e'tiborni ukrainadan chalg'itsa va isroilning qo'shma shtatlarning ichki siyosiy muhitida muhimligini hisobga olsak haqiqiy xavf mavjud bo'lsa ha rossiya qisqa muddatli foyda ko'rishi mumkin ammo rossiyaga kengroq mintaqa jumladan hamasga qurol va mablag' yetkazib beruvchi eronga ta'sir ko'rsatadigan urushdan foyda yo'q deydi notxonim rossiya isroil va eron o'rtasida keng ko'lamli urush bo'lishini istamaydi vaziyat shu tomonga qarab o'zgarsa va amerika birdaniga isroil tomoniga o'tishi ma'lum bo'lsa menimcha rossiyaning eron tomonida turishdan bo'lak yo'li qolmaydi rossiya buni istashiga ishonmayman menimcha putin hali ham isroil bilan aloqalarini qadrlaydi rossiya diplomatiyasi tomonlardan birini tanlashga majbur bo'lib qolishni ham xohlamaydi ammo bu mojaro qanchalik kuchaysa ular shunchalik bosimni his qilishi mumkin deydi xot siz bbc o'zbek xizmatining podkastini tingladingiz bu podkast bbc muharriri stiv rozenberg maqolasi asosida tayyorlandi veb sahifamiz bbc nuqta com qiyshiq uzbek